Sen ro'za eding-ku. So'rama oshna, ertalab buzildi. Qanaqasiga? Aytsam ishonmaysan. Shu desang, ertalabki sayrga chiqayotib zinada oyog'im qayrilib ketdi. Yiqilmay deb dabdirab aylana bog'dagi oshxonamga borib qoldim. Yiqilmaslik uchun jon holatda xontaxtani ushlatsam, ustida turgan qiyma go'sht uchib ketib, tik turgan sixni ustiga kelib tushdi. Keyin chap qo'limdan foyda bo'lmagandan keyin o'ng qo'lim bilan tirmashgandim. Ko'mirni tortib yuborsam bo'ladimi? Ko'mir to'ppa-to'g'ri mangalga tushdi. Six esa yo'l yo'lakay bir gugurtni yoqib, u ham mangalga tushdi. Bu yoqdan shamolni ko'rsang, to'g'risi, ishonmaysan, haligi qiyma kabobni tezda pishirib tashlabdi. Men esa shu onda voh deb baqirayotgandim. Haligi qiyma kabob og'zimga kelib tushsa bo'ladimi? Keyin esa og'riqqa chidolmay haligi kabobni tishlab yutib yubordim. Ha, salgina ishonish qiyin. Ha, bu oddiy hol-ku. Ha, ro'za oyida yolg'on gapirmaydi.